bizden yaşnab yuraman Mağrur kadem taşlab yuraman Dünyada en tabarruk insan Dadasızın yaş köremen Alemlerim közlerin yapayı Yaningizge yügüreyi çapayı Kinin bir bar bağrın gebasayı Dadasızını yaxşı köremem Kadringizni bilmegenim bar Akkeningiz kılmegenim bar Keçirimler sureymen tekrar Dadasızını yaxşı köremem Can dadama mihriban dadam Sözlerde mihribar dadam Kem dergine faksar adam Yaxşı görəməm Can dədəmə mihriban dədəm Sözlərdə mihribar dədəm Assalamu aleykum, hürmətli əzizlər Biz Gülabad köçəsikə təşrib bölgəmiz Submah məxəlləsi bu yerdə Şerzot Akamını 49 yaşlarından təbirləyimiz Birinci gələ turmuş ortaqları Sacidə Opam nomlərindən Qaləvəlisə Rəsiyədən Uğurlar Rüstam Akam Şöyrdəki qızları Lola Ay, Cəsmin Aylar nomlərindən Qaləvəlisə Kelilər Anora Aylar nomlərindən Bir gəlifdə xoqdan xiləmiz Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadriyatlar, xonadonlar barchangizga xayrli kech, barchangizga olishda joy bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turganimizda, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan g'oyatda xursandmiz. Xonadonimiz albatta va hurmat va ehtirom bilan davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib insonni mehribon otani davramga taklif qilmoqchi edim. Albatta shu yerda bo'lsangiz, Shezod akamga bitta guldurast sanaklar bilan birgalikda marhamat chizmaga. Kelishdik. Assalomu alaykum. Sizga tavalludingizdan qolib qolsan. Tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar. Bugun 49 yoshlarni qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlar nomlaridan. Birinchi galda turmush o'rtog'ingiz Sojida opam nomlaridan. Qolaversa o'g'lingiz va sevgililardan Rustam akamlar. Shu yerdagi qizlaringiz Lola oilalar, Jasmin oilalar nomlaridan. Keliningiz Anora opam nomlaridan. Aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a soladi. Birinchi galda albatta aynan siz uchun Aziz va muqaddas sovg'alardan birini keltirganmiz. Demakki, ancha bo'ldiki o'g'lingiz Rustamjon bilan gaplashsam, men nima deb qo'yay ertaga? Qanaqa sovg'alar olib boray desam, biz uchun eng aziz insonimizni tavallud ayyomlari, oilamiz ustuni, ham qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, tirik qalqonimiz bo'lgan padarimiz va bobomiz tavallud ayyomlari. Biz uchun yirib yugurib mehnatdan qilgan eng yoshli navqiron umrlarni bizga baxsh etgan otajonimizni tavallud ayyomlari agar topa olsangiz dunyodagi eng aziz sovg'asini otajonimga olib borsangiz deganlar aynan siz uchun dunyodagi eng aziz va muqaddas sovg'alardan biri bo'lgan insonni iymonni yanada mustahkam qiladigan xonadonlarga fayz va barokat keltiradigan ismi Farqon laqabi Majid bo'lgan tili alabiy tilda bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari joy namozdan tasvirlardan aynan siz uchun keltirganmiz albatta guldurast qarsaklar sadosida qabul qilib olasiz odam tushmas har bo'ling dada vatan uchun bor bo'ling dada o'rinsiz bor bo'ling dada vatan uchun bor bo'ling dada bugun sovg'alar sizga muborak bo'lsin. Siz ham xalqda el ichida har doim aziz bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan hech qachon tabassum arimasin. Albatta xalq hammasi emas, aynan siz uchun turmush o'rtog'ingiz nomlaridan. Qolaversa barcha farzandlar nomidan ajoyib bo'lgan tilla uzuklar albatta qarsaklar sadosida o'qimat. Ajoyib bo'lgan tilla uzuklar muborak bo'lsin albatta farzandlar nomidan qolaversa turmush o'rtog'ingiz Sojida opam nomlaridan qabul qilib olasiz albatta har doim farzandlar atomda bo'lib yuring hech qachon yuzingizdan ko'zingizdan tabassum arimas albatta har doim farzandlarga duogo'y bo'lib yuring albatta shalbo hammasi emas aynan siz uchun
Rustam akamlar, Lola opamlar, Jasmin oilalar, qolaversa kelinigiz Anur opamlar yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, otajonimizga, bizlarni qiblagohimizga qalbimiz sovg'alarini, yuragimizdagi sovg'alarimizni ham albatta yetkazib qo'ying deb iltimos qilganlar. Agar Sherzod aka mayli desangiz, farzandingiz aynan sizga atalgan to'rt qator til izhorlari bor, men o'qib beraman. Albatta, farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Men bulutni oq deb yuribman. Yuragingiz buncha oq ota. Olislarda yashab yuribman. Dunyo menga o'yingoh ota. Qalaysan deb so'raysiz xolam. Har galgidek ko'nglim choq ota. Ko'zmin choqlar bermasin onam. Alloh menga ko'zmin choq ota. Duolaringiz aslaydi meni. Ko'nglim mangu yashil bog' ota. Yolg'onlarga o'rganmagansiz, haqni izlab dilim dog' ota. Qaytib kelar qishloqdagi yo'qlar. Buncha og'ir yashamoq ota, o'pib yashar oyog'ingizni. Tuproq mendan baxtliroq ota deb mana shu joy bo'lgan satrlardan bitta Rustam aka nomlaridan qabul qilib olasiz. Yana bir bor tavallud tayyorlar, tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar, bugungi shukronalik kunlaringiz, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsa. Albatta Sherzod aka hali bu hammasi emas, aynan siz uchun bir biridan mehribon fazilatingiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yildiki, ya'ni ajoyib mehmonimiz bor, Nihol mukofoti sovrindori, qolaversa Navo telekanalidagi zo'r san loyihasining mutlaq g'olibi, birinchi o'rin sohibi Shahzod Ishnayev bilan markazga tayyorlab qolaman. Albatta keldagi ajoyib bo'lgan qo'shiqlarni aynan siz uchun Shahzod aka bilan tinglaymiz. Marhamat, bitta gulduros farzandlar bilan boshlaymiz. Ayollar bo'lmasin, tabriklaymiz gulduroslarimizni. Kesilgan bu dunyoda yolg'izlik qolmaydi.
so'zlarni lekin sizga bir so'z so'zlamadim shamollarga savurdim gul so'zlarni lekin sizga bir so'z so'zlamadim g'animatim omonatim adet g'animatim omonatim I'm
Otamdan boyman çünkü otamdan.